Jamshid Iskandarov. Jamshid Iskandarov 1993-yili 16-oktyabrda Toshkent shahrida tug'ilgan. Toshkentning Paxtakor klubi va O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibida o'ynaydi. Ampulasi yarim himoyachi. U FIFA U20 jahon chempionati 2013, Afrika Osiyo Kubogiga 2015 saralash bosqichida hamda Afrika Osiyo Kubogiga 2015 kabi yirik futbol musobaqalarida o'ynagan. Klubdagi faoliyati. Jamshid 2011-yilning 28-mayida O'zbekiston Oliy Ligasida ilk debyutini Samarqandning Dinamo futbol klubi tarkibida boshlagan. O'shanda Samarqand Dinamo klubi Zarafshonning Qizilqum klubiga qarshi kechgan o'yinida 57-daqiqada maydonga tushgan edi. 2011-yildan boshlab u Paxtakor tarkibiga qo'shildi. 2014-yilda u may va oktyabr oylarining eng yaxshi o'yinchisi deb topilgan. Jamshid Iskandarov 2015-yilning 6-martida O'zbekiston professional futbol ligasining 2014-yildagi eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Terma jamoadagi faoliyati. O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibidagi ilk debyut uchrashuvini 2013-yil 6-sentyabrda 2014-yilgi jahon chempionati uchun kechgan saralash bosqichi doirasida Iordaniya termasiga qarshi o'ynagan. 2015-yilgi Osiyo Kubogida terma jamoa safida 3 ta uchrashuvda maydonga tushgan. Yutuqlari: O'zbekiston chempioni 2012-2014 yillar, Oliy Liga bronza medal sohibi 2011-yil, O'zbekiston Kubogi g'olibi 2011-yil. Shaxsiy yutuqlari: O'zbekistonning eng yaxshi yil o'yinchisi 2013-yil, O'zbekistonning eng yaxshi yil o'yinchisi 2014-yil.